Agar yuzingiz chiroyli bo'lishini xohlasangiz, poralaringiz torayib, yuzingizdagi ugriylar kamayishini hamda yuzingizdagi ajinlarni 50% 10 kunda yo'qolishini xohlasangiz, bu maskani albatta tayyorlab 10 kun lechenya qiling. Bepantin krem yoki mas. Manda hozir mas. No'xatdayni olamiz buni. Ya'ni no'xatday deganim shu bir marta ishlatishimizga yetadigan bo'lishi kerak. Shunday olingki, bo'yinlarga, yuzga, yuzni hamma qismiga surasiz, ko'zni atrofi qo'rqmasdan. Mana katta no'xatday oldik. Endi bunga qo'shamiz atigi bir tomchi kamfirni masla. Men kamfirni maslani foydalari, nimalarga yordam berishi haqida o'tgan videomda gapirib berganman. Hurmatli kuzatuvchilarim, bu 10 kun davomida har 6 oyda lechenya qilasiz yuzingizni. Bu yuzdagi ugriylarni kamaytirishda, yuzimizdagi ajinlarni kamaytirishda, yuzimizdagi yallig'lanishni bartaraf qilishda, ugriylarini, yiringlik ugriylarini kamaytirishda juda ham zo'r foyda beradi. Hurmatli kuzatuvchilarim, bu yuzingizdagi qizarishlarni, vaspaliniyalarni yaxshigina yo'qotib beradi. Bir tomchi, endi hozir menda pipetka yo'q edi. Buni yaxshilab aralashtiramizda bo'ynimizga, ko'z atrofi, barcha yuzimizni qismiga surib uxlaymiz. Ertalab har doimgidek yuzimizni uqodini qilamiz. Hurmatli kuzatuvchilarim, buni ishlatib ko'ring, rosa ham yaxshi foyda qiladi. Bu narsa sanalgan, albatta o'zim tomonimdan. Qo'rqmasdan ishlatishingiz mumkin. Umid qilamanki, bu videom ham sizga foydali bo'ldi. Barchangizni yaxshi ko'raman. Пока-пока.